Obunachilari, bugun aytib aytgandek, FC Mobile o'ynaymiz. FC Mobile. Sen uni qayerdan taniysan deyishinglar mumkin. Men bunga javobim: men u bilan do'stman. Bitta maktabda o'qiymiz. Alex UZB, keyin Max UZB, Shoh UZB, Sarvar YouTuber, Muslim Batirov. Keyin men ham PUBG'im birgalikda bir maktabda o'qiymiz. O'shaning uchun ularning kanaliga xohlagancha gap yozaveringlar. Mening obunachilarim 18 ta obunachim. San PUBG'imning obunachilari odobli va aqlli deb yozib keting, iltimos. Kanal rivoji uchun ancha vaqt bo'ldi video qo'ymadim. O'shaning uchun bugun yangi video qo'ymoqchiman. Shorts qo'ydim, ko'rdinglar. Buni ham ko'rasizlar, ko'rmaysizlar bo'lmaydi. Ko'rasizlar, men sizlarni majburlayman. Bo'ptimi? Давай, давай, давай. Real Madrid va Barselona. Bugun El Clasico, biz El Clasico'ni oldindan boshlab qo'ydik sizlar uchun. To'ppa to'g'ri. Lamin Yamal itib boshladi. Bugun Barselonani xo'rlaymiz. Hakkalling, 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 hakkalling. Votuk. To'pimni ber. To'pimni ber. Oyimga aytaman, to'pimni ber. Mana shu har doim mana shu orqada yuradi. Mbappe bu yoqga. Mana shunga. Nimaga Viniciusda o'ynaysizlar deyishinglar mumkin. Chunki menga Vinicius yoqadi. To'ppa-to'g'ri eshitdim. Vinicius yoqadi. Lewandowski o'rtada yuribdi-da. Shu yoqmayapti menga. O'yin qotyapti. FPS tushib ketyapti. Yoki zaryadkam kamligiga bo'lib turibdi. Qisqa video bo'ladi deb o'ylayman. Kallangga qo'yag'im. Bu yoqqa kelgin. Bu yoqqa, mahki o'yladim. Mana kelgin. Anjanli bola. Bu anjanli bola biza gudursilli bolamiz. Ketdik. Ko'tini ikkiga ayiramiz. VR Zona aytganidek. YouTube'da turibdi uning kanali VR Zona. Uni ham kanaliga San PUBG obunachilari odobli va aqlli deb yozish esdan chiqmasin. Bo'ptimi? Kanal rivoji uchun 70-75. Uy, hoppa, hoppa, hoppa. Kallangga. Mana shu asabim juda asabimga tegyapti-da. Aytdim, yo'qol, yo'qol. Nariyog'iga, nariga, nariga. Yo'qol. Onang. It looks like a final warning from the referee, but still Tepdi. no goal. Kurtua bizning ajoyib Real challenge g'aroyib for the keeper. futbolchi ham futbolchi. Qani Mbappe? Losing possession. Ko'tingga. Qo'yag'i. Qo'yag'i. Nice clean through. Qo'yag'i. Sensational stop from the keeper. Qanaqasiga? Pedridan to'pni aldaymiz. Fails to Mbappe, keep the ball. Mbappe, Mbappe. Real Madridni qo'llab turing. Mbappe! Gol! Again. Qani? Qani? Carrying the ball forward. Ay, birinchi raund tugab qoldi. 2-0 hisobida. Uy, bizda bor, That's the end of the bor, first 45 minutes. bor. Second Nimaga half unga pas is beradi? finally Ha? starting. Bizada Bellingham bor. Nimaga unga pas Losing berasiz? possession. Sizlarga bitta yangiligim bor. Barsachilar xursand bo'ladi. Realchilarga похуй. Seeking out a passing lane. Bitta o'yinni o'ynab beruvdim, yutib beruvdim. Heavy shot. Menga Barselona 2015ni berishdi. Goal! To'g'ri, bu o'yinda uni olish qiyin, lekin men uni bitta o'yinda oldim. Sizlarga ham maslahat Fails to keep the beraman. ball. Men ancha overim anchaga kuchaydi. Play one on one. 195 overim. Kimga Losing kerak bo'lsa, possession. overim 195. Xudo xohlasa, Fails to keep the ball. 200 over qilaman. Seeking out a Sizlar passing like lane. bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlasanglar, Xudo xohlasa, Knocks it towards to the front. juda ko'p obunachiga ega bo'lamiz. Shu kanalni Losing possession. do'stlaringizga yoki boshqa qarindoshlaringizga Fails to keep the ayting, ball. keyin biz yana ko'p do'stlashamiz. Agar menga bir haftada 50 ta obunachi yig'ib bersanglar, bir kunda Great anticipation there. The goalkeeper has done exceptionally bitta well. stream qilaman. Undan keyin bitta streamdan keyin Telegram kanal Long ochaman. pass. Ishonasizlarmi? Telegram kanal. Keyin biz u yerda mazza qilib suhbatlashamiz va boshqa qilamiz. 50 ta obunachi, Xudo Tried a xohlasa, through ball. keyin mazza qilamiz. Да, bolalar. To'g'ri eshitdinglar. Xuddi shunaqa qilamiz. Biz ko'paysak albatta. Chance in the box. Nice one. Зато 3-0. Yutamiz. Hali imkon bor. Juda ko'p imkoniyat bor. Ishonaveringlar. Biz hali Real Madridni Well timed tackle. qotyapti. Anjalni bola 2025, 2025 yil o'tib ketdi. 2026 yil. Might be able to get in behind the defence. Asta sekin 2026 yiliga ham kelib oldik. O'rganib ham oldik. Breaking free. Oh, good save. Desam so'kish bo'ldi. Good play, one on Mana shu one. iflos Valdi. Referee has blown the Bo'ldi. whistle, and we have a final score. Real Madrid birinchi o'rinni egalladi. Real Madrid. The strongest team won the game. Let's congratulate them. Video shu joyda tugaydi. Kanalga obuna bo'lib, videoga like esdan chiqmasin. Video 17dan 17dan 4 minut o'tdi. Kanalga hammaga xayr.